Assalomu alaykum barchaga. Sizlar bilan g'oyibona bo'lsa-da ko'rishib turganimdan bag'oyat shodman. Bu video hajmi kattalashishi mumkin. Instagramga to'liq sig'may qolishi katta ehtimol bilan yuz beradi. Shu sababdan to'liq videoni YouTube'da ko'rishinglar mumkin, Madaniy turizm hamda muzeylar kanallarida. Man sun'iy intellektdan so'radim, O'zbekiston muzeylariga nimaga odamlar tashrif buyurishi qiyin, nimaga zerikarli, kamchiliklar qanaqa, bilganlaringni aytib berchi deb. Ko'pisi menga ma'lum bo'lgan kamchiliklar. Hozir shuni rostdan ham muzeylarga odamlarni kelishiga xalaqit beradimi, odamlarni o'zidan qochiradimi, yo'qmi, shunisini ko'rib chiqamiz. Man yakunda xulosamni aytaman. Eng birinchi bo'lib boshlayapti, eksponatlar zerikarli taqdim etilingan, sobiq sovet muhiti haliyam ufurib turibdi deb. Shu fikrga qo'shilasizlarmi? Rostdan ham zerikarlimi? Oynalarni ortiga berkitib qo'yishgan yoki 1 metr oldinga bundoq lattali to'siq qo'yib qo'yishgan, o'tma deb. Xodimlarni biriktirib qo'yishgan, nazoratchilarni. Ularning vazifasi shu. Tema, tema, bunaqa qilma, bunaqa qilma. Agar sal loqaydlanib qolsa, boshlig'idan gap eshitadi. Uni vazifasi охрана bo'lib turib, eksponatlarni himoya qilish. Keyin institutda dars beradigan muzeyshunos ustozim ham quyidagi gapni aytuvdilar. O'sha nazoratchi bo'lib turadigan asosan xotinlarni ust boshi yaxshi emas, muzeyga keladigan chet elliklar e'tibor berishadi. Salgina xarob holatda deb. Bu mayda-chuyda narsalar, lekin har bittasi uchun mayli o'sha gapimni aytib ketay. Bu katta omil bo'la olmaydi. Eksponatlarni zerikarli taqdim etilgani ham miyadada hamma narsa. Odamchi zerikarli bo'lsa ham qanaqa qarashni bilishi kerak. Misol uchun aytaylik, Amir Temur o'zini qo'li bilan tutgan qilichni eksponatga olib borib, ming zerikarli qo'yib qo'yasizmi? Chiroqlarni ming noto'g'ri qo'yib tashlaysizmi? Yoki 10 ta nazoratchini biriktirib qo'yasizmi? Qiziqadigan odam qiziqaveradi. Vau, mana shu qilichni Amir Temur ushlagan ekan dedi. Keyin chiroqlar noto'g'ri qo'yilgani, VR yo'qligi, audio gid yo'qligi, lekin chiroqlar noto'g'ri qo'yilganiga 100% aminman. Shunaqa joylar bor, yoritishni yetarli darajada yorug'lik bera olmagan, shunaqa joylar bor, Amir Temur muzeyiga o'xshagan, yorug'likni hamma yoqdan berib tashlagan, yetmaganiga kafeldan yorug'likni aksi qaytadi, chaplanib yotadi oynani anaqasida. O'zi kerakmi oyna, mana savol. Shu oynani o'rniga boshqa narsadan foydalanishsa bo'lmaydimi? Nurni o'ziga yutib ketadigan. Xo'p, keyin aytyapti, ilmiy tilda tushuntirilgan, ilmiy tilda tushunish qiyin deyapti. Qo'shilasizlarmi? Men qo'shilaman. Keyin ekskursovodlar matnni yodlab olishgan deyapti. Bu to'ppa-to'g'ri gap. Ishoninglar, faktlar odamni zeriktirib qo'yadi. Mana bu nimalar yozmoqchi bo'lsanglar aytishadi, faqat fakt keltir, gapni olib qochma, unaqa qilma, bunaqa qilma, faqat fakt bo'lsin deb. Bitta narsada bizada mana shunaqa, faqat fakt keltir, fakt keltir, gapni olib qochgan san deyishadi yakuniylarda. Nazorat ishi yozib bersanglar. O'sha keltirayotgan faktinglar sizlarni qanchalik yodlab olganinglarni bildirib beradi. O'sha yodlab olish kerakmi, mana savol. 3-4 yil oldin mana shu narsa muhokamaga chiqazilib, O'zbekistonni DTMga ham qo'shilganki, endi talabalar faqat yodlab olib, miyadan o'sha narsalarni beravermasin, tafakkur qilsin, fikrlashni rivojlantiraylik deb turib, savollar aylantirib berishgan. Ya'ni misol uchun bo'ladi, Bobur Mirzo tug'ilganidan qariyb 370 yil oldin bo'lgan voqeani berilgan variantlar orasidan toping. Yoki shunga o'xshash любой, miyamga shu narsa kelib qoldi, keltirib o'tdim. Mantiqan fikrlashga qaratilyapti. Buni o'zbeklar kashf qildimi? Yo'q, eng oxirgilardan bo'lib turib O'zbekistonga DTMga kirib keldi. Lekin haligacha muzeylarga kirib kelgan yo'q. Chet elda shunaqa iloji boricha mantiqiy fikrlashga urg'u berishadi. Fakt keltirma, fakt kerak emas. Mantiqan ayt, mana shunaqa, mana shunaqa faktlarni, mana shunaqa ma'lumotlarni o'qibsan, xulosang qanaqasan deb shaxsiy fikrga qiziqishadi. Даже bizada institut bo'ladi, maktab bo'ladimi, o'qituvchilar vidir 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 faqat gapiradi, bolalarning joniga tegib ketadi, boshi og'rib ketadi, ovozi sekinroq, bir tekis ravon gapiradigan o'qituvchi bo'lsa, bolalarning uyqusi keladi. Chet ellarda unaqa emas, talaba bilan birga bir gapirib ishlaydi. San nima deysan, san qanaqasan? Man ham mana shu 4 yil institutda o'qib kelgan bo'lsam, doskaga chiqib o'sha. Prezentatsiyamni gapirganimda iloji boricha o'sha kursdoshlarim bilan savol javob, savol javob, savol javob qilib anaqa qilib o'taman. Onda sonda ustozga ham gap tiqib qo'yaman. Xulosa shuki, xodimlar matnni yodlab gapirishi kerak emas. Mana shu qilayotgan Moziuz ilovamda ham qiziqarli faktlar bor. Xodimlar quruq fakt yil, yil, yil tiqaversa, yoqmaydi bu narsa. И keyin qiziqarli hikoyalarni qo'shib berish kerak. Qiziqarli hikoya, qiziqarli fakt, afsona, rivoyatlar обязательно kerak. Mani ilovamda bor mana shunaqa narsalar. Keyingisi, eng muhimi. Nima deyilyapti? Bizaga xalq muzeylarga qiziqmaydi. Kelsa zerikadi, qochadi. Odam kelmayapti, qanaqa qilib tortib olaylik? Qanaqa qilib tortasan? Qiziqtirib tortasan. Qanaqa qilib qiziqtirasan? Albatta, hozir ijtimoiy tarmoqlar asri bo'lyapti. Dunyoda komment yozish bo'yicha, Instagramda o'tirish bo'yicha birinchi o'rinda tursak kerak. Shunday ekan, nega qiyin? Mayli, YouTube'ga e'tiboringni berma, Telegramga berma, Facebookga berma, Twitterga berma. Loaqal Instagramingni zo'r, kreativ qilib, trendlar bilan birgalikda yurib rivojlantirib qo'ya olmaysanmi, hurmatli muzeylar? Man Советский muzeyni kuzataman, ular faol, tez-tez postlar chiqarib turishadi, lekin juda ham zerikarli. Oddiy odam uchun zerikarli. Balkim san'atni zo'r tushunadigan odam, "Vau, mana bu rasmni qo'yibdi" deb turib yaqinlashtirib qara, mana qanaqa чётко chizilgan. Axir bu palonchini mana bunaqa asari-ku. Vau, deb deyishi mumkin, lekin bizada san'atni tushunadiganlar kam. Man o'zim 4 yil san'at institutida o'qib turib, rasmni tahlil qilishni bilmayman, san'atni вообще tushunmayman. Bo'lmasa soham musiqashunoslik. Man shu sohada bo'lib turib tushunmayman. Sohaga kirmaydiganlar ham tushunmaydi. Shunday ekan, iloji boricha soddaroq qilib bayon qilish kerak yoki qiziqarli qilish kerak. Chet el muzeylarida даже memlardan foydalanib tashlashgan, tushunyapsizlarmi? Mana Uzum Market bor, bilasizlarmi? Bir trend bo'lib ketdi. 70, 75 au degan gaplar, to'g'rimi? Даже Uzum Market mana shu narsani, Uzum tezkor mana shu narsani qilib chiqdi. Qanchalik cringe bo'lsa ham, зато trenddan qolmayapti, tushunyapsizlarmi? Mana даже chetdan neftema bo'lsa ham misol keltiraman. Saudiya Arabistoni islom dinini otasi hisoblangan makoni, to'g'rimi? Даже ular LGBTga ruxsat bergan, Yangi yil bayramini nishonlashga ruxsat beryapti, imkon qadar dunyoviylashishga harakat qilyapti. Chunki bilyapti mana bunaqa yopilib, ayrim narsalardan o'zini cheklab tashlab rivojlanib bo'lmasligini. Dunyo qayerqa qarab ketsa, o'shanga ergashyapti. Hamma ergashyapti. O'zbekiston ham, Saudiya ham ergashmasa bo'lmaydigan bo'lyapti. Так что kreativ bo'lish kerak. Cringe video hozir trenddami, masxarabozlar trenddami, likkillab chiqish trenddami? Muzeyga olib kelganda o'sha likkillab o'ynaydigan qizni muzeyda o'ynatish kerak, qiziqtirish kerak. Yoki o'sha o'tkazmoqchi bo'lgan kartinani yoniga qo'yib qo'yib, o'sha chiroyli qizni o'ynatish kerak yoki gapirtirish kerak yoki ochiq-sochiq kiyintirib gapirtirish kerak. Farqi yo'q. Nima qilib bo'lsa ham qiziqtirib olish kerak. Aytishinglar mumkin, unda fahshni targ'ib qilib ketish bo'ladi, 18+1 bolalar, 18 emas, 16+1 bolalar bo'lib ketadi deb. It ko'rmayotgandan ko'ra shu bahona ko'rib olgani yaxshi emasmi? Mani fikrim shunaqa. Keyin yana bitta narsa, bu ham mayda chuyda narsa, issiq kunlarda konditsioner yo'q, sovuq qish kunlarida isitadigan narsa yo'q. Men zamonaviy muzey bo'ladimi, ko'rsanglar, xodimlari qavat, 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 eshagiga to'qimni kiygizgandek qavat, qavat kiyimlarda o'tirishadi. To'g'rimi? Borganlar bilishadi. Endi to'g'ri, hamma narsa pul bilan bog'liq. Shunday ekan, bir nima ham deya olmaymiz. Davlat qachon pulni ajratsa, keyin rivojlantirsa bo'ladi. Endi bu yerda hamma bir varakaga harakat qilish kerak. Davlat pul bermasa, qo'llab-quvvatlamasa, chiranganni foydasi yo'q. Bir tiyin oylikka hech kimni ishlagisi kelmaydi, ishlasa ham nomiga ishlaydi, ko'tini qimillatgisi kelmaydi, o'rnidan turgisi kelmaydi. To'g'rimi? Mana shunaqa anaqalar bor, ishlab chiqaruvchi zavodlar bor, texnikasiga, balobattariga, mahsulotiga pulni tikadi, texnikani chet eldan maxsus buyurtma berib yasattirib olib keladi bir necha yuz ming dollarga, mahsulotni chet eldan olib keladi, maqtanadi, mani mahsulotim chetniki deb. Lekin o'sha ishchilarga oylik kam beradi, ishchilarni rag'batlantirmaydi, marketologlariga arzimagan oylik beradi. Balo battarlar. Natijada rivojlanish bo'lmaydi, birodarlarim. Keyingi imkoniyati cheklanganlar uchun sharoitlarni yo'qligi. Panduslar yo'q. Kar odam uchun audio gid yo'q. Ko'rlar uchun bijir bijir Brayl alifbosi yo'q va yana eng oxirgisi, kafesi yo'q o'tirib gaplashib o'tirishga. Amir Temur, Temuriylar tarixi davlat muzeyini tepasi, ikkinchi etaji boru, bilasizlarmi? Chiqqanmanda, bundoq bir tekis joyda, sal xarobasi chiqqan, lekin o'sha yerda o'zligi to'g'irlashmasa ham, просто tadbirkorga joyimiz центр da joylashgan, ma, shu yerdan kafe qil, restoran qil, onasini emsin deb berib qo'ysa, ishoninglar, restoran qilsa, тем более madaniyatli insonlar keladimi, muzeyga ham qarab o'tadi o'shada. Kafe qilgan yaxshiku, ham muzey o'zi soqqa ishlaydi, keyin anavi pechkasini sotib oladi, balo battarini sotib oladida, o'zini rivojlantiradi. Hozir davlat shunaqa narsa qilyapti, institutlarni o'zini ham anaqa o'zingni o'zing ta'minla qilib qo'ydi. Balki muzeylarni ham shunaqa qilib qo'ygandir. Muzeylardan kurs ochish kerak. Mana, Amir Temur muzeyini pastki podval tarafida qanaqadir bir распечатка bor, fotografiya kursi ham bor, adashmasam. Mana shunaqa qilib turib, imkon qadar foydalanish kerak. Maqsad eksponatlarga ziyon yetkazmaslikni oldini olishmi? Bo'ldi, shunaqa qil, eksponatimga tegma, bilganingni qil, ke, klipingni olib ket, ke, rassomchilik tugaraklaringni shu yerda qil, ke, bir bolalaringni shu yerda qil, vayningni shu yerda ol, nima bo'lsa shu yerda qilib ket deb turib targ'ibotini qilish kerak, soqqasini ishlash kerak degan fikrdaman. Va umumiy qilib aytadigan bo'lsam, xulosam mana shu sanab o'tilgan, nimaga muzeylarimizga it tashrif buyurmayapti degan misollarni o'zi ich ichidan miyasidan xohlovchi odamga bir tiyinlik farqisi yo'q deb o'ylayman. To'g'risi, man shunaqa deb o'ylayman. Misol, chiroq misol bo'ladigan bo'lsa, mana bunaqa yorug'lik tushyapti, oynadan qaytyapti, to'g'ridan yaxshi ko'rinmayaptimi yoki aksing ko'rinib turibdimi? Yondan qara, u yoqdan qara, bu yoqdan qara, o'tirib qara, sakrab qara, ko'r o'sha narsangni. Qiziqqan odam maqsadiga baribir unaqa qilib bo'lsa ham yetadi deb o'ylayman. Shu mani gapim, joninglar sog' bo'lsin.